Sizlarga yangilik. Bosh ofisda 1,5 millionlik zakazlar uchun подарка bor. Biz ko'proq oldik. Mana bunaqa pomadacha. Promotion uchun rahmat bosh ofisga. Marhamat. Mana pomadacha. Keyin yana bunaqa arzonlashtirilgan женьшень bilan vitamin C. Chunki hozir, ayniqsa qish fasli, bahorga ham immunitet uchun ikkovi juda ham yaxshi kerakli. Hamma ham женьшень, vitamin C bizga kerakli mahsulot. Spirulina. Keyin yana 1,5 millionlik uchun bizaga Milka qo'yiluvdi. Milka ham qatnashdik. Bosh ofisga alohida rahmat. Yana групповой zakazimiz keldi. Hozir telefon qilib chiqamiz. Sapalento. Spirulina yana групповой bo'lib. Pastalar. Shampun. Kichkina pastalar. Bizning sevimli kofelarimiz. Grana bor, щётка. Vitamin C. Keyin групповой mana 1 milliondan oshgan uchun juda super aksiya qo'yishdi. Bu balzam.